Bitta yaxshi usta bor. Oddiy usta. Ko'rsangiz qop-qora. Oftobda ishlavib qorayib ketgan. Qo'lini ushlasangiz qo'li qavarib ketgan, yorilib ketgan. Lekin mana shu yerda o'tirgan ancha-muncha bizdan boy. Puli ko'p. Nimaga? U zo'r usta. G'ishtni tekis uradi, betonni zo'r qo'yadi, tomni zo'r yopadi. Yaxshi hunaringiz bo'lsin-da. Yaxshi hunaringiz bo'lsin, odamlar orqangizdan quvib. Men hozir shu kunlarda telefon qilib, uyimda jicha ish bor, menga vaqt ajratilmayapti. Voy, iltimos. Desam ham, "Qora aka, va'dalarim bor." Qarang, ochirit ochirit. Sabr qilib, o'sha ham 4-5 yil bitta ustani qo'lida sabr qilib, qattiq non yeb yurib shogird bo'ldi o'sha. Men bilaman o'sha u bir qaysidir yillari bir 5000 berib tursangiz, cho'ntagidan 5000 chiqmagan o'sha mahalla. Shogird bo'lib sabr qildi, o'rgandi hunarni. Tepildi, urildi. Oxiri o'sha loy ham tepilaversa, urilaversa oxiri chini bo'ladi degandaqa, oxiri o'sha bola chini bo'lib, mana hozir hech kimga vaqti yo'q.